Mana hozir Shavvol oydamiz. Shavvol oydagi 6 kunlik roza birinchi tutiladimi yoki Ramazon oyida qazo bo'lgan rozalar birinchi tutiladimi? Birinchi o'rinda Ramazon oyida nech kun biz rozani qazo qilgan bo'lsak, 3 kunmi, 2 kunmi, 4 kunmi, 5 kunmi? Birinchi o'rinda Ramazon oyidagi qazo rozalarini tutib beramiz. Ana undan keyin esa mana bu Shavvol oyidagi 6 kunlik nafl rozani tutib beramiz. Bu Shavvol oyidagi 6 kunlik roza bu nomi bilan nafl. Lekin Ramazon oyidagi rozalar esa bu farz rozalar. Bizning bo'ynimizda bu qazolari qolib ketadi agar ado qilib bermasak. Endi yana bir masala shu yerda. Bitta niyat bilan ba'zi bir insonlar ham Ramazon oyini qazo qilgan rozasini niyat qilar ekan, ham Shavvoldagi 6 kunlik rozani niyat qilar ekan. Ya'ni bitta niyat bilan ham qazo tutaman, ham nafl tutaman derkan. Azizlar, bu bo'lmaydi. Bitta qazo rozami, qazo rozaga qazo deb niyat qilamiz. Bu yilgi Ramazon oyida qazo qilgan rozam deb. Shavvol oyidan tutyapmizmi Shavvol oyini 6 kunlik rozasini? Shavvol oyini rozasini tutishni niyat qildim deb tutamiz. Bitta niyat bilan ikkita roza tutilmaydi. Bitta niyat bilan bitta roza tutiladi. Tushunarlimi?